Sevgida nima bo'lmaydi? Sevgida bahona bo'lmaydi. Sevgida erkak sevsa yetadi. Ayol kishi sevishi shart emas. Erkak sevsa kurashadi, erkak sevsa yetishadi, erkak sevsa sevdiradi. Erkak sevsa baxtli qiladi. Mani erim aytadi, agar sen telefon qilganda javob bera olmasam, 3 ta sababim bo'lishi mumkin. Yo o'lgan bo'laman, yo qamalgan bo'laman, yo boshqa ayollar yonida bo'laman. Va mana shu 3 ta javob ichidan ikkitasi bor. O'sha ikkitani bittasi har doim to'g'ri chiqqan. Endi o'lgan bo'lmaydi-yu. Bahona qilib palonda edim, senga vaqtim yo'q edi, ishim ko'p edi, u edi, bu edi, hech qaysisi o'tmaydi. Erlarimiz haqida gaplashyapmiz hozir. Ahmoq emasmiz-ku. Necha yildan beri biladigan erimizni ishda, majlisda, bir joyda bo'lgan payt telefon qilmaymiz, bo'sh paytini bilib telefon qilamiz. Javob bermayaptimi? Nimadir sabab bor. Ikkita sabab.